assalomu alaykum xush kelibsizlar bugun sizlar bilan juda ham mazali juda ham oson tayyorlanadigan oddiy mahsulotlardan tayyorlasa bo'ladigan sutli pirog tayyorlaymiz ko'ryapsizlar ham ishib chiqqan juda ham mazali bo'ladi marhamat tomosha qiling buning uchun bizga kerakli mahsulotlar 4 dona tuxum va 200 yuz shakar kerak bo'ladi 4 dona tuxum bilan 200 g gramm shakarni yaxshilab ko'pirtirib olamiz oppoq massa bo'lguncha 5 daqiqa ko'pirtirasizlar endi 200 ml sut va 200 ml yog' qo'yamiz men piyolada o'lchab oldim va bu massalarimizni ham yaxshilab aralashtirib olamiz xohlasanglar mikserda винчикd aralashtirdim endi 350 g un qo'shamiz va bir choy qoshiq soda solamiz va hammasini bor vinchikda sekin asta so'ngra qattiq aralashtirishimiz kerak xohlasanglar mikserda ham tez aralashtirib bo'ladi lopatkada aralashtirsanglar ham bo'ladi mana endi qattiq aralashtirib olamiz unlari bir xil massa bo'lgandan so'ng endi formamizni yog'lab formamizga qo'yib olamiz agarda bunday formalar yo'q bo'lsa listni duxovkani listiga ham pishirsanglar bo'ladi bunchalik kepa bo'lib pishmasa ham lekin chiroyli um, bo'lib pishadi bir qator urib olamiz hamma joyga bir xil yoyilib chiqishi uchun bir yuz yetmish bir yuz sakson gradusda pishirib oldim men duxovkalar um, holatiga qaraysizlar endi sovgandan keyin kesib oldim to'rtburchak shaklda endi namlantirib olamiz mana yarim piyola sugushenka malkoga suv qo'shib oldim qaynagan suv va uni aralashtirib mana namlantirib oldim Namlantirsanglar juda ham mazali bo'ladi mazasi juda ham shirin bo'ladi ham uzoqroq kun yumshoq bo'lib turadi Də... agarda kichikroq oila bo'lsangiz ko'proq qilsanglar yaxshilab namlantirib olsanglar ikki uch kun yumshoq bo'lib turaveradi endi mana shokoladni eritib oldim ustiga shokolad suraman hamma joyiga bir xil tegsin deb qoshiqda solib oldim asta sekinlik bilan bezatish bezatmaslik o'zingizga havola oddiygina shakar kukunni solib dasturxonga tortsangiz ham bo'ladi juda ham mazali bo'ladi lekin namlantirib olsangiz mazasi bundan ham oshadi mana shokoladlarimizni qo'yib olganimizdan so'ng tekislab yoyib olamiz ko'ryapsizlar ham oddiy oson oson od, uyda bor mahsulotlardan tayyorlanadi tez bo'ladi menda shokoladim jicha ozroq bo'ldi shuning uchun ustidan yana shakar kukunni ham sachib oldim tekis bo'lsin deb va shokolad va onor donachalari bilan bezatdim bezatish Bizzad o'zingizni fantaziyangizga bog'liq mana ko'rishinglar mumkin juda yam ishib chiqqan judayam yumshoq judayam mazali video yoqdi degan umiddaman albatta tayyorlab ko'ringlar afsus qilmaysizlar bizni instagram va telegramda ham kuzatib boringlar keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling